Shaytonvachchaning nayranglari. Muallif Erkin Malik. 3-chi kitob. 2-chi qism. 2 tomonlama shartnoma yoki shaytonvachchaning qanday qilib taqvo kafesini asrab qolgani. Menga qara uka dedi uy egasi shaytonvachchaga tikilib. Ibodatli yigit ekansan, menga yoqding. Rostingni ayt, pul ishlaging kelyaptimi? Sekin aytasizmi? Gapiravering. Ibodat o'z yo'liga odam o'ldirishmasmi? Ish qilib, uy egasi o'rnidan turib qandaydir qog'oz qalam topib keldi. Mana qara dedi u qog'ozga rasm chizib. Bu taqvo kafesi. Mana bu daraxt orqali sen osongina tomga chiqib olishing mumkin. Endi tomning mana bu yerdan bir emas 3ta dudburon chiqqan. Ichkaridagi havoni yangilab turadi. Shular orqali 3 shisha benzinni ichkariga qo'yasan-da, orqasidan gugurt chaqvorasan. Va salom, og'zingiz qanicha pul beraman. Tuya ko'rdingmi yo'q? Xo'ja qishlog'inga qaytib ketaverasan. Shunday kafeni yoqib yubormoqchimisiz? Uvolku aka, ishing bo'lmasin. Bo'l bir qarorga kel, vaqt ketyapti. Bu ishni qilishdan oldin u yerda nima borligini bilishim kerak. Balki odam podam bordir, birovni qasddan o'ldirish gunohi azim aka. To'g'risini aytsam, uka, o'sha yerda sharbat quyadigan sexim bor. Sexda biz qo'lbola aroq quyamiz. Komissiya bosib bugungi molni tarqata olmay qoldik. Men o'shandangina xavotirdaman. Shaharning yarmini yasama aroq bilan kamina ta'minlaydi. Taqvodan kim ham shubha qilardi deysan, lekin baribir is olishganga o'xshaydi. Ularga kim yetkazganini ham bilaman. Hozircha dardim ichimda. Bo'ldi aka deb qars urdi shaytonvachcha, hayratini yashira olmay. Qoyil taqvo deb taqvo ostida odamlar, odam bolalari nima ishlar qilishmaydi ya. Rostini aytdingizmi, ishondim aka, men nimaga bunchalik kuyib pishyaptilar desam, ishkallik bu yoqda ekanda. Bo'lmasa bu ish yuzasidan shartnoma tuzamiz aka. Shartnoma? Esing joydami? Bunaqa ishlarda shartnoma tuzilmaydi, shundoq kelishib qo'ya qolinadi. Oladiganingni olasan va salom. Menga sizni pulingiz kerakmas. Hovlingiz yoqib qoldi. 2 yilga ijaraga berib tursangiz bo'ldi. Buni xohlagan notariusdan tasdiqlatsa ham bo'ladi. Faqat bu ishni hoziroq qilasiz. Hujjat qo'limga tegishi bilan ishga kirishaman. Bunaqa ishlar menga cho't bo'ptimi? Ber hujjatingni. Qishloqqa bechorada hujjat nima qiladi aka? Kimning nomiga hujjatlashtiramiz unda? Farqi yo'q, birorta o'lib ketgan qarindoshingizni nomiga bo'lsa ham bo'laveradi. O'sha odamni ismi, otasining ismi bilan yashayveraman. Qiziq gaplarni gapirasan, uka, pasport kerak-ku. Menga va'da qilgan pulingizni bersangiz, pasportni ham o'zlari topishadi. Men sizdan pul so'ramayman-ku. Siz kichkinagina sexingiz orqali shaharni yarmini aroq bilan ta'minlaganingizda bunaqa ishlar notariuslarga cho't bo'ptimi? Jakob gapirib yubording, uka. Tayyor bo'lib tur, kechasi yu kunduzi ishlaydigan bitta notariusni bilaman. O'shaning qo'lidan ko'p narsa keladi, ketdim. Ha, o'lmang. Qorong'ining ishi qorong'ida bitgani yaxshi, omadingizni bersin. Kelishingizni uxlamasdan kutib o'tiraman. Oltin medalli jin. Shaytonvachcha uchun kafening kulini ko'kka sovurish hech gap emas edi, ammo u kulini ko'kka sovurishdan ko'ra saqlab qolishni o'ylardi. Ayniqsa aroq quyish sexini. Shaytonvachchaning nazarida bu kafe gullab yashnashi kerak. Buning uchun hamma kafelar kabi ro'yxatdan o'tishi, soliqni vaqtida to'lashi, elektr, gaz va suvni qonuniy qilib qo'yishi kerak. Toki birov mushugini pisht deya olmasin. Bu joy odamlarni taqvoga kiritadigan emas. Taqvodan chiqaradigan joy bo'lishi mumkin. Bunaqa teskari ishlar dumi tuguklar madrasasidagi ustozlarning 7 uxlab tushiga ham kirmagan. Albatta u bu ishlarni ajina shamolga ishonib rejalashtirdi. Shaytonvachcha ana shunday katta maqsadlar bilan kun chiqar tomondagi deraza ko'zini ochdi-da ajina shamolning kodini aytib chaqirdi. Agarda ajina shamol ilojini qila olmasa, noiloj kafeni yoqib yuboradi. U ajina shamolni kutib xavotirga tusha boshladi. Shu payt yalang'och daraxt shoxlari silkinib ketdi. Ichkariga yopirilib sovuq havo kirdi. Xayriyat kelyapti. Shaytonvachcha o'zini sal ichkariga olib turdi. Ajina shamolning fe'lini biladi. Unga ko'zi tushishi bilan xizmatingizga muntazirman hojam deb butun shaharni boshiga ko'tarishi mumkin. Ajina shamol paydo bo'ldi-yu, shaytonvachchani qidirib asta ichkari mo'raladi. Unga ko'zi tushishi bilan shaytonvachcha jim degandek ko'rsatkich barmog'ini labiga bosdi. Shunda ham xizmatingizga muntazirman hojam deb sekingina xirilladi ajina shamol.
Shaytonvachcha shartta safar xaltasiga qo'lini tiqdi-da, oltin medallardan birini olib, ajina shamolning bo'yniga osib qo'ydi. Bunday tortiqni kutmagan ajina shamolning o'radek og'zi ikki yoqqa ketib, ko'zlari irg'ib chiqdi. "Bu menga mi, hojam? Senga bo'lmay kimga bo'lardi? Arzimabsanmi?" dedi shaytonvachcha kallasiga kelib qolgan bu ishdan xursand bo'lib. Ajina shamolning ko'zlaridan doldek sevinch yoshlari to'kildi. Zo'rg'a qulingizman deya oldi xolos. Endi bu oliy mukofotni odam bolalariga o'xshab do'stlaring bilan yuvsang kerak, deb kuldi shaytonvachcha. Siz nima desangiz shu hoja. Bu yog'ini ham o'ylab qo'yganman, dedi shaytonvachcha va qo'lidagi chizma chiziqni unga ko'rsatdi. Mana bu meni tashlab ketgan joyingdagi taqvo kafesi. Mana bular kafening dudburonlari. Shu yerda senga qo'lbola aroqlar qadoqlatib qo'ydim. Ularni dudburon orqali olib chiqib ketishing kerak. Qara, bittasi ham qolib ketmasin. Oborginda do'stlaring bilan haqqimga duo qilib ichinglar. Faqat to's topolansiz bo'lsin. Aroqni olaman deb tomni ko'chirib yorma tag'in. Bir emas, to'rtta qorovul qo'riqlayapti ya u joyni. Beri behit bo'lsin. Uddalaysanmi ish qilib? Gap yo'q, hojam, endi men oltin medalli jinman axir. Yaxshi bora qol oltin medalli jin. Qulingizman hojam. Shaytonvachcha bu ishni ham uddaladi, lekin bu bilan arining uyasiga cho'p tiqib qo'yganini bilmas edi. Yangi ismi shariflar. Shaytonvachcha yumshoqqina divanda shayton uyqusini olib yotgan edi. Shosha-pisha uy egasi kelib suyunchiladi. Omading bor ekan, uka, hammasi xamirdan qil sug'urgandek bo'ldi qoldi. Ammo lekin pul zo'r narsada, puling bo'lsa changalda sho'rva deganlari shuda. Hech jahonda changalda sho'rva pisharmidi? Lekin pul bo'lsa pishadi. Mana men ham pishirib keldim. O'zlariga yangi ism shariflar muborak bo'lsin, o'rtoq Qozi Mirza Qozoqov. Qozi Mirza Qozimir deb shaytonvachcha o'z ismidan hikmat qidira boshladi. O'lgan bolaning ismi sharifi Kazimir Kazakov ekan. Uka, kompyuterga kiritib K harflarini Q ga, A harflarini O ga almashtirgan edik. Qozi Mirza Qozoqov bo'ldi qoldi. Qalay zo'ra? Shaytonvachcha yangi fuqarolik hujjatini qo'liga olib, u yoq bu yog'iga qaradi. Ani xolos bir dumalab hujjatli ham bo'lib oldi. Endi u ham hamma qatori ko'chi qo'yda bemalol yura oladi. Zo'r ism topibsiz, dedi shaytonvachcha uy egasidan xursand bo'lib. Qozimir degani qozilarning eng kattasi, bosh prokuror degani. Ana ko'rdingmi, endi bu hujjatni bitta kamchiligi bor. Sur'at yetishmayapti. Ertaga sochingni asliga qaytarib, rasmga tushsang, hammasi joyida bo'ladi. Mana bu sen aytgan shartnoma. Buni shaharda dalolatnoma deyishadi. Uy joyimni 2 yil muddatga birodarim Qozimir Qozoqovga ijaraga berdim deb qo'l qo'ydim. Savollar bormi uka? Shaytonvachcha savollar yo'q degandek bosh chayqadi. Shayton uyqusiga to'ymagan edi, shunga chuqur esnadi. Endi esnama Qozimir ukam, bo'l otni qamchila, ha demay tong yotib qoladi ya. Menga qarang, dedi shaytonvachcha uyquli ko'zlari bilan. O'sha joyingiz necha pul turadi? Nimaga so'rayapsan? Hozir shu gapni vaqtimi? Aytaveringchi. Ol ana 1 million dollar. Juda qulay joyida. U nimaga edi? U olda shuncha pulni yoqvorish, shuncha boylikni qarab turib kulini ko'kka savurish esizgina. Boshqa ilojim yo'qda uka, o'zimning ham yuragim tuzdik achiyapti. Shunday qilmasam borimdan ham ajralib qolaman. Yonsa joyi qoladi-ku, bir amallab yana tiklab olarman. Bo'la qol Qozimir uka, ishga kirish hazil ekan, pul ketgani yo'q qo'lingdagi hujjatlarga. Qo'lni tashlang, kafeni 1 million dedingizmi? Dedim. Yarim millionini kaminaga berasiz, hamma narsa joy-joyida qoladi. Hatto kafeni yopib ketgan akaxonlar ikki bukilib sizdan kechirim ham so'rashadi. Qalay, bu taklif sizga ma'qulmi? Shaytonvachchaning nafsi har doimgidek hakalak otdi. Odam bolalari bitta o'q bilan ikkita quyonni urganda, u bitta o'q bilan uchta quyonni ursa nima bo'pti? Aqling joyidami uka? Kiminga ishonyapsan? Uy egasining sabr kosasi to'ldi. Axir men sizga ustozim kimligini aytdim-ku. Darrov esingizdan chiqardingizmi? Sehr, jodu, fokus, mokus degan gaplardan yaxshigina xabarim bor aka. U uy egasiga jina shamol haqida gapira olmas edi. Bunda siri fosh bo'lib qolardi. Shunga sehr jodudan gap ochib, aroqlaringizni sehr jodu bilan ko'zga ko'rinmaydigan qilib qo'ydim demoqchi bo'ldi. Ikki o't orasida qolgan uy egasi sehr jodu haqida mashhur sehrgarlar gapirsa ishongan bo'lardi-yu, lekin bu qishloqiga ishona olmasdi.
Uni hali ham tirikchilik dardida yurgan mishqalardan deb o'ylardi. Shuning uchun qoni miyasiga urib ketdi. Voy onangni sen it qishloqini ustimdan kulyapsanmi hali? Deb u jon holatda shayton vachchaga kalla qo'yib qoldi. Mana senga sehr jodu fokus mokus. Uy egasi shayton vachchaning eng nozik joyiga bir vaqtlar rayim berdi, piyonista kalla qo'ygan joyiga kalla qo'ygan edi. Shayton vachcha shilq etib yon boshga qulandi. Es hushini yo'qotdi. Uy egasi naqadar shoshdi ya, o'z boshiga o'zi balo orttirdi ya. U kimga kalla qo'yganini bilsa edi. He, o'rgildim senda qasihirgardan. Bitta kalla qo'yishlik holing bor ekan-ku, yana osmondan keladi ya. Shayton vachcha bir nimalar demoqchi bo'lardi, lekin boshi gir-gir aylanardi-yu, tili kalimaga kelmasdi. Uy egasi uning gapiga ishonib, yarim kechada shaharning to'rt tomoniga zig-zir yugurdi-ya, jaraq-jaraq pullarni sarfladi-ya. Uni qul qilib sotib yuborganda ham qilgan xarajatlarining undan birini ham qoplay olmaydi. Yaxshisi buni o'ldirib, go'shtini qiyma-qiyma qilib xumordan chiqadi. Shaharlikning ustidan kulish qanaqa bo'lishini ko'rib qo'ysin bu qishloqqa. U kamarini yechib behush yotgan shaytonvachchaning qo'lini orqasiga qilib bog'ladi. Keyin choyshab bilan oyog'ini bog'ladi. Shaytonvachcha yotgan joyida ajina shamolni yordamga chaqirmoqchi bo'ldi, kodni eslay olmadi. Yana xotirasi pand berdi. Deb baqirgan edi, og'ziga sochiq tiqildi. Keyin uy egasi shaytonvachchani sudrab vannaxonaga olib kirdi. Bir qop go'shtdek gursillatib vannaga tashladi. Shaytonvachcha ko'zlarini o'ynatib, imo ishoralar bilan bir nimalar demoqchi bo'ldi. Uy egasining battar jazavasi tutdi. Mol achchig'i, jon achchig'i deganlari shu-da. Ustidan dushni ochib yubordi. Bu bilan u shaytonvachchaga yomonlik qilaman deb yaxshilik qilib qo'yganini bilmay qoldi. Shaytonvachcha muzdek suvdan seskanib, mutlaqo o'ziga keldi. Suv yomg'iri aynan zarba yegan joyiga tushgar, shaytonvachchaga xush yoqar, biram rohat qilardiki, ana jina shamolning kodini ham aniq tiniq esladi. Ammo qani imkon og'ziga latta tiqilgan. Uy egasi dushni ochish bilan cheklanib qolmadi. Tomirini kesib qo'ysa, qoni oqib oq yem bo'lib o'ladi. Bemalol go'shtini maydalab suv xaltada itlarga tashlashi mumkin. U soqol oladigan asbobdan o'tkir po'lat tig'ni chiqara boshladi. Oh, qanday yomon bu tig'. Salda suyakkacha boradi. Buni ko'rib shaytonvachcha shaytonlab qoldi. U uy egasining niyatini anglab yetgan edi. Shu payt narigi xonadan nimadir taraqlab ketdi. Uy egasi cho'chib o'sha tomonga yurdi. Boya shaytonvachcha ajina shamolni chaqirganida derazani mahkamlash yodidan chiqqan ekan. Uni shamol ochib yuborgan edi. Ichkariga muzdek havo oqib kirar, deraza pardalari vahimali hilpirardi. Uy egasi hayron. Deraza ko'zi qanday qilib ochilib ketishi mumkin? Axir bu akfa romlari-ku. U xavotir bilan asta tashqariga qaradi. Hovlida birov yurgandek bo'ldi. Kim bo'lishi mumkin? Shoshganidan mashinani ko'chada qoldirib, darvozani yopmay kirgan ekan. Uzoqdan o't o'chirish mashinasining ovozi eshitildi. Shundagina u asosiy ish qishloqini o'ldirish emas, balki kafini yondirish ekanini tushunib yetdi. Endi birorta piyonistani ishga solib bo'lsa ham bu rejani amalga oshirishi kerak. Boshqa iloji yo'q. U qo'lidagi tig'ni bir chekkaga otib pastga tushib ketdi. Tomdagi qorovul. U mashinasini kafega qarab haydadi. Birorta piyonistani topguncha ahvolni oldindan aniqlab olmoqchi bo'ldi. Mashinani ancha berida qoldirib, chirog'i o'chgan uydek qorayib turgan kafe tomon yurdi. Bu joy kechasi ham qandoq charog'on bo'lib turardi ya. Endi xuddi o'g'ri urgandek bo'lib qopti. Ish qilib soqchilar pinakka ketgan bo'lsin-da. Tomga chiqishning ham o'zi bo'lmaydi. Hali u o'zining qadrdon go'shasiga birinchi marta o'g'ridek pisib bordi. Kimdir tomda u yoqdan bu yoqqa yurardi. Pastdagi sherigi bo'lsa unga gap qotardi. Nima bo'pti? Hech nima. Axir nimadir uvullab, nimadir guvulladi-ku, qo'rqqaningdan shaytonlab qolay deding-ku. Uyqusiragandirmanda tomda ko'ringan narsa morkonlar ekan. Shular shamolda xushtak chalgan bo'lsa kerak. Bola, xushtakmisha? Ovozi karnayni eslatdi-ku, ish qilib bilmayman. Mayli, tomga chiqishga chiqding, endi o'sha yerdan qarab o'tir. Biz ozgina mizg'ib olaylik. Juda bo'lmay ketyapti, tong ham yorishib qoldi. Bu yer izg'irin sovuq, jahli chiqdi tepadagining. Unda o'tirma, yurib tur, sovqotmaysan.
Xo'p deya qol deb boshqalari ham yalingan bo'lishdi. Bizda ham qolib ketmas. Bekordan bekorga ahmog'ing yo'q deb tepadagisi unamadi. Yarimta bilan bitta osh bizdan bo'ladi. Xo'p deya qol. Hammalari kinachi xotindek esnab uni ko'ndirmoqchi bo'lishdi. 4 kishiga yarimta nima bo'ladi? Qurumsoqlar bo'sh kelmadi tepadagi. Shu ham yo'g'idiku ochko'z. Bu gaplarni eshitib kafe egasi jim tura olmadi. Unga jon bitdi. Hammada ham nafs degan narsa bor-da. Odam bo'ladi-yu nafsi bo'lmaydimi? Temirni qizig'ida bosish kerak, ha. U yo'talib daraxt panasidan chiqib keldi. To'xta, kimsan? Otaman. Aka aylanaylar, kim bo'lardim? Sho'ring qurg'ur shu kafeni egasiman. Sizlar bir chimdim uyquga zorsizlar. Men bo'lsam uxlay olmay sarsonman. Sizdek akalardan mingta ziyofat o'rgilib ketsin. Kelinglar, kelishaylik. Har biringizga ko'kidan mingdan beraman. U shu ko'kini bekor aytdi. Ba'zan poraning kattasi ham odamni shubhaga solib qo'yadi-da. Ey, sen battol, hali ham shu yerda yuribsanmi? Ubirsib baqirib berdi qorovullarning kattasi. Qayoqqa ketaman? Jonim shu yerda bo'lsa, rahminglar kelsin. Bola chaqam bor, mingtadan ko'kini kam desanglar yana qo'shaman. Ja stavkasi baland-ku. Bomba ko'mganmi deyman, dedi qorovullardan biri. Ha yo'q, narkotik bo'lsa kerak, dedi boshqasi. Hazillashmanglar akalar, kafening nomiga bunaqa gaplar yarashmaydi. Taqvo deb qo'yibmiz. Xo'p desanglar, ko'kidan tashqari bola chaqalaringni to'tirik ekanman, boqaman, deb avray-avray qorovullarga yaqinlashib kela boshladi u. O'sha yerda to'xta, bo'lmasa peshonangdan otaman, dedi tomdagisi qurol o'qtalib. Oting aka, bu kunimdan o'lganim yaxshi, ha, qonimga tashna bo'lib ketdim. Tepadagisi sheriklari ko'kini olib, u quruq qolgandek birdan churildog'ini chalib yubordi. Unga noiloj pastdagi uchtasi ham qo'shildi. Hamma yo'q vahima bo'lib ketdi. Hozirgina o'limiga rozi bo'lib turgan janobga sichqonning eni 1000 tanga bo'lib ketdi. Endi mashinaga o'tirib qochib yoraman deganda tun posponlari uni ushlab olishdi. Qilmish qidirmish deganlari shuda. Bo'lmasa shaytonbachcha aytdi-ya, unga hadeb yer patak bo'lavermang, nomingizga yarasha ish tuting, falokat yuz bergan joydan iloji boricha qoching deb. Ketvorgan bir yigit. Taqvo kafesining egasi xushyorxonada yota tursin. Endi bu yog'ini shaytonbachchadan eshiting. Shaytonbachcha vannada suvga bo'kib uzoq yotmadi. Muzdek suvdan o'ziga kelgach, uning vujudida odamning kuchidan tashqari shaytonning ham kuchi borligini eslab qoldi. Ajali yetmasa shu ekanda, bir chirangan edi choysha bu kamarlar 40-chi ipdek chars churus uzildi ketdi. U shalobba bo'lgan isqirt kiyimlarini yechib yotoqxonaga o'tdi. Kirib kiyim shkafining eshigini ochib yubordi. Voh, shkaf kiyim kechakdan naq yorilaydirdi. G'aladonda taxib buzilmagan ichki kiyimlar, bular ham qora kunga atalgan zaxira bo'lsa kerak. Zaxiraga bitta xotin ham olib qo'ymagan ekanda, bu espas nokas. Shaytonbachcha qanday qilib kiyinishni yaxshi bilardi. Onasi bilan yashagan paytlarida hojasining bo'yinbog'larini xillab taqishlaridan qolaversa, biz nesmen kampirning kiyinishlaridan andoza olgan edi. Biznesmen kampirni kiyinishlaridan andoza olgan edi. O'ziga yarashiqli kiyimlarni topib, yasanib olguncha kunbotish tarafdagi mahalla xo'rozlari ikkinchi marta qichqirib bo'lishdi. Mahalladagi qo'ylar biri olib, biri qo'yib marashga tushdi. Oftob chiqdi, shaytonvachcha oltin medallarni kiyim ichidan taqib, kindigidan pastga tushirib qo'ydi. Ehtiyot bo'lgani yaxshida, bu musofir shaharda uni oldinda yana nimalar kutyapti? Qayerdan biladi? O'lib ketishiga bir bahya qoldi-ku. Kampirning o'limligi-yu o'zining jamg'armasini beliga joyladi. Bo'lik belda tursa quvvat bo'ladi deyishadi. Odam bolalari ko'chaga chiqishi bilan oldiga taksi kelib to'xtadi. Haydovchi mijozining hurmati uchun mashinadan tushib so'rashgani qo'l cho'zar ekan, "Assalomu alaykum, kunlar xayrli bo'lsin aka, qayoqqa borib qo'yay?" dedi. Shaytonbachcha ko'rinishidan e'tiborni tortadigan darajada edi. Oq ko'ylak, qizil bo'yinbog', yo yo'l-yo'l qora kostyum shim, yaltiroq charm tufli. Sartaroshxonaning eng zo'riga haydang, dedi u qo'l qovushtirib turgan taksichiga. Qorni ham tatalab turgan edi-yu, lekin nafsiga bir urdi. Oldin shubhalardan xoli bo'lib olish kerak. Bosh ustiga, dedi haydovchi va mashinani o'taldirdi. Kechirasiz aka, dedi haydovchi yo'ldan ko'zini uzmay. Sartaroshning qanaqasiga olib boray? Erkagigami yo momo qaymog'igami?
Shayton bachaning qulog'i tagida nimagadir kechagi mahmadona qizning jarangdor ovozi yangrab ketdi. Yengilgina entikib qo'ydi. Qiziq, unga nimalar bo'lyapti o'zi? Shayton bachcha o'spirinlikni orqada qoldirib, yigitlik eshigini taqillatayotganidan bexabar edi. O'shanaqasiga qaydang, dedi xush yoqib. Qanaqasiga? Qanaqasiga bo'lardi, momo qaymog'iga-da. Bor shunaqasi, o'shaning navbati bo'lsa, maza qilasiz. Taksichi gapiryapti-yu, og'zidan tutun chiqib ketay deyapti. Manzilga yetib kelgach, taksichi aylanib o'tib eshikni ochdi. Keldik aka, men nima qilay? Javob berasizmi yoki kutaymi? Kutasiz-da, dedi shaytonvachcha sal tepadan kelib. Yaxshi kutaman aka, faqat shu yergacha bo'lgan kira haqqini to'lab qo'ysangiz, ishonmayapti demang-ku, bu yog'i shaharchilik. Shu desangiz, mijozlar har xilda, qatiqni ham puflab ichadigan bo'lib qolganmiz. To'g'ri qilasiz, dedi shaytonvachcha uni ma'qullab pul uzatar ekan. Bu odam bolalariga ikki dunyoda ham ishonib bo'lmaydi. U hozirgi ahvolidan rozi bo'lgani bilan hali yuragidagi alami tarqamagan edi. Nima qilib bo'lsa ham kafe egasiga ro'paro kelib alamidan chiqishni o'ylardi. U xayol bilan sartaroshxonaga kirib bordi. "Ke bolam", dedi qoshi ipdek, bo'yi shipdek tarashaga o'xshagan bir xotin qo'lidagi oq sochiqni havoda qars ettirib, stol suyunchug'iga yozar ekan. Ishqilib puling urqochimi? Momo qaymoqni xayol qilib kirgan shaytonvachcha polis qo'riqchisiga o'xshagan bu nusxani ko'rib baqa bo'lib qoldi. Bo'l o'tir, boshingdagi shapkani yech, kostyumni yam, qo'rqma, sovqotmaysan. Sovqotsang o'zim isitib qo'yaman. Ha, joningdan seni. Shaytonvachcha taksichini ichida bo'ralab so'kdi-da, noiloj o'rindiqqa cho'kdi. Sartarosh xotinning savag'ichdek uzun-uzun barmoqlari onasini eslatib yubordi. Ha, yana alla qayerlaridir biznesmen kampirga ham o'xshab ketardi. Nima qilay, dedi sartarosh xotin ko'zgudan unga chaqchayib. Voy bu, buncha sovuq bu xotin. It g'ajigan suyakka o'xshaydi-ya. Shaytonvachcha iloji boricha unga qaramaslikka harakat qilib, ko'zini chirt yumib oldi. Sochimni qoraga bo'yab qo'ying, dedi shaytonvachcha. Sartarosh xotin kutilmaganda shaytonvachchaning boshiga shapati tushirdi-da, Nima balo, eslaringni yeb qo'yganmisanlar, sen olifta posonlar, kecha qora sochni malla qilish bilan kunni kech qildim, bugungi kunim mallani qora qilish bilan. O'tadimi deymana? Soch bo'yashni xotinlarga chiqargan, hezim ulgurlar. Televizor ko'rish kerak, ena, dedi shaytonvachcha sartarosh xotinni jig'iga tegib. 108-chi kanalni ko'rish kerak, o'shanda nimagaligini bilib olardingiz. Xullas kalom shaytonvachcha sochini tusdek qilib qoraga bo'yatib oldi. Hali million dollar ilinjida qora sochini mallaga bo'yab, boshqa sayyoralikman deb nechtasi qamalib ham ketsa ajab emas. Axir ikki kishining o'limiga yana kampirshoning o'limligiga kimdir javob berishi kerak-ku. Shu 108-chi kanaldagilarning bir qaynovi ichida-da malla deb sochigacha ta'rif berishi shartmi? O'zga sayyoralik deganlari ham ahmoq emas-ku. Malla sochni qora yoki oq qilib olish qiyin emas-ku bugungi kunda. Shaytonvachcha ko'chaga chiqsa taksichi turibdi. Haq deb shaytonvachchaga havaslanib qarab ham qo'ydi. Qalay aka, dedi unga eshikni ochib. Maza qildilarmi? Juda. Ketib o'rgana momo qaymoq. Kechqurungi ovqatga taklif qildim. Shafyorim kelib olib ketadi deb. Derazadan sizni ko'rsatib qo'ydim. Er darrovda-ya? Biz bo'lsa bitta kulib qo'yishiga zormiz-a, qoyil-e. Men tushdan keyin chet elga uchib ketaman. Momo qaymoq o'zlariga qoladi. Rahmat aka, o'zi bugun 10 yonim bilan turgan ekanman-da. Kechirasiz, hozir qayoqqa boramiz? Birorta suratxonaga. Bajonidil. Shaytonvachcha bamel xotir hujjat uchun suratga ham tushib oldi. Endi qayoqqa haydaydi, dedi taksichi ko'zlari mo'ltirab. Bunaqa u yoqqa olib bor, bu yoqqa olib bor deydigan mijozlar har doim ham uchrayvermaydi-da. O'zingiz yaxshi ko'rgan birorta kafega haydang, dedi shaytonvachcha. Taqvoga olib boraymi, maza qilasiz-da o'zi ham. Kecha bo'lganman u yerda, boshqasiga olib boring. Shaytonvachcha nonushtani ham bamayil xotir qilib ijaraga olgan uyiga qaytganida kun peshinga yaqinlashib qolgan edi. Hovlida taqvo kafesining egasi uni ko'rib oldiniga tanimadi. Keyin shaytonvachchaning ustidagi o'zining kiyim boshlarini ko'rib, "Qulingiz bo'lay, uka", deb shaytonvachchani oyog'iga yiqildi. "Nima dedingiz?" dedi shaytonvachcha birdan yuragidagi alam tarqab. "Qulingiz bo'lay deyapman. Qozimir uka
qulingiz, yana bir qaytaring, bunaqa gaplar hozirgi zamonda quloqqa g'alatiroq eshitilarkan. O'la o'lguncha qulingizman deyapman, uka, ha, meni kechiring, bir qoshiq qonimdan keching. Ha, deb qanisharini qashladi shayton vachcha. O'z tilingdan ilindingmi, nomard, bu yog'iga o'zingdan ko'r. Odam shaytonga bitta kalla qo'yish qanchalik tushishini, qanchaga tushishini endi bilasan. Bilasizmi? Dedi u roparasida yosh boladek qo'l qovushtirib turgan odamga qarab. Bu dunyoda aslida hamma bir-biriga qul. Masalan, ahmoq aqlliga, kuchsiz kuchliga, kambag'al boyga qul. Qani endi hamma ham sizga o'xshab quling qulligini martlarcha tan olsa. Tan olmaydi-da. Men tan oldim, Qozimir uka, bir emas ming marta tan oldim, deb orada go'yo hech narsa bo'lmagandek yaltoqlandi taqvo kafesining egasi. Siz mening hayotimni, obro' va shon-shavqatimni saqlab qoldingiz. Men sizni bilmagan ekanman. Aytganingizdek, akaxonlar kechirim so'rashdi, qarang. Avval boshi saqlovchi Alloh. Biz bor yo'g'i sababchimiz. Ular hovli o'rtasidagi jimjimador shipon tagiga borib cho'kishdi. Shayton vachcha boshidan shapkasini namoyishkorona olib qo'ydi. Iya, sochini ham bir yaxshi qilib opsiz-ku, Qozimir uka, ammo lekin boplabsiz, kostyum shimlar ham ja ketibdi-da, quyib qo'ygandik, o'zingizga atab tikkandik. Ha, endi boshqa iloji qolmagach, garderobingizga o'g'irlikka tushdik-da, tishining orasidan gapirdi shayton vachcha. Meni kechiring uka, itlik qildim, shayton yo'ldan urdi, jinni bo'lib qola yozdim-da o'ziyam, deb ko'ziga yosh oldi u. Siz bo'lsa baribir meni o'ylabsiz, rahim shafqat qilibsiz, baraka toping. Haqiqiy erkakning ishi bu. Tekshiruvchilar sharbat qadoqlash sexi eshigini ochayotganida ishonsangiz tanamda jonim qolmadi. Qozimir uka, qani endi jonim chiqib keta qolsa-yu, bu dunyo tashvishlaridan qutula qolsam. Ochishgandan keyin nima bo'ldi deng? Ularni qo'ying-yu, o'zim baqa bo'lib qopman. Nuqul jinni odamga o'xshab xiring-xiring kulaman deng. Na bir shisha aroq, na bir yasama aksis marka topisha oldi. Hamma yoq top-toza chinni chiroq. Oldiniga boshqa joyga kirib qoldikmi-ken deb o'zim ham ishonmadim. Keyin sizning fox-moxingizni eslab terimga sig'may qoldim. Qilgan ishimga shunchalar pushaymonmanki, yuzingizga qanday qarayman deb ich etimni yeb qo'ydim o'zim ham. Tekshiruvchilar ham bir-birlariga qarab qolishdi. Kimdir ularga meni sotganda aytuvdim-ku, kimligini bilaman deb. Anovi aroq so'raganlar emas, amaki va jam sotgan. Ha, bu o'shani ishi. Biz ilgaridan bir-birimiz bilan it mushukmiz. U striptiz kafesini ochganda unga qasdma-qastlikka men taqvo kafesini ochganman. Tushunganlar uni yomonotlik qilib meni rosa maqtashgan. Shunga u meni ko'ra olmay yurardi. Axiri sotgan. Qo'lga tushib qolsam 15 yilga qamalishimni ham bilgan. Sizning marhamatingiz bilan qamalmadim u, ammo 15 yilga qardim. Shoshmay tursin u sharmanda striptizchi, onasini Uchqo'rg'ondan ko'rsataman hali. Uni buni qo'ying. Tekshiruvchilar sizdan kechirim so'rashdimi yo'qmi? Aytdim-ku, Qozimir uka so'rashdi deb. Shundoq so'rashdiki, qandoq ishlagan bo'lsangiz shundoq ishlayvering deyishdi. Eshitib bu gapga ishongim kelmaydi, Qozimir uka, ishongim. Axir xayolimda hamma narsa qo'ldan ketib bo'lgan edi-da. Qani endi holroq joy bo'lsa-yu, maza qilib yig'lab-yig'lab qimordan chiqsang, yashash biram yaxshiki. Shayton vachcha baxtiyorligidan entikib-entikib chuqur-chuqur xursinib o'tirgan uy egasiga ataylab teparoqdan qaradi-da. Siz endi bundan bu yog'iga gaplaringizni sal o'ylabroq gapirsangiz bo'larmidi, dedi. Albatta, Qozimir uka, albatta, xushyor tortdi u. Har zamon, har zamonda qovun tushirib turadigan odatim yo'q emas, bor. Meni ma'zur tutasiz. Ayamang, aybimni aytib turing, yo'lga soling. Nima bo'lganda ham siz ustoz ko'rgansiz. Yana ustozingiz qanaqanki, to'g'ri tan oldingiz. Hozirgina qulingizman deb turib tezda qulligingizni esdan chiqarganingizga hayron bo'lib turibman. Bilmasangiz bilib qo'ying. Qul deganing moli ham, joni ham xo'jasiniki bo'ladi. Aslida men sizning teringizni shilib, samon tutmoqchi bo'lib turdim. Qulingizman deganingizdan keyin bu niyatimdan qaytdim. Qulning terisi ham o'zimga tan deb
Qulmisiz, qulingizda turing bo'lmasa borni yo'q, yo'qni bor qilish men uchun cho't emas. Yo, yo deb shayton bachchaning oyog'iga qayta yiqildi u. Menga hech narsa kerakmas, uka, hech narsa, shundoq ham jahannamni og'ziga borib qaytdim. Ammo lekin gapni iddalosini aytaymi, Qozimir uka, ilmingizga qoyilman. Bu ilm bilan butun dunyoni egallasa bo'ladi, ha. Bu gap shayton bachchani biroz taltaytirdi. Maqtov kimga ham yoqmaydi deysiz, hatto shaytonga ham yoqadi. Qolaversa u odam shayton ku. Taltayib o'rniga o'rindiqqa shunday yastandiki, eman daraxtidan yasalgan orom kursini qarsillab ketdi. Uy egasi bir cho'chib tushdi. Shayton bachcha qo'yniga qo'l solib, sur'atini oldi-da stolga tashladi. Siz endi, dedi u ro'parasida bosh egib turgan quliga qarab, kechagi ishning chalasini bitiring. Qozimir Qozoqovni fuqarolik hujjatini oxirga yetkazing. Men ozgina shayton uyqusini olib olay. Keyin gaplashib oladigan ishlar bor. Xo'p bo'ladi Qozimir uka. Odamlar xushyor bo'linglar. Yoki 108-kanalni yana shov-shuv ko'targanlar. Shayton bachcha shayton uyqusini ola olmadi. Xonada televizor yoqoqlik qolgan ekan. Zinadan ko'tarilayotganda yoqsizdiki 108-kanal navbatdagi vahimali xabarni tarqatyapti. Bundan chiqdi uy egasi shu kanalni ko'rib o'tirgan ekan-da. Mashina kelib to'xtashi bilan xaloskorini kutib olgani pastga yugurgan. Qiziq, u bu kanalni ilgaridan ko'rarmikin? Yo shaytonbachcha haqidagi kechagi ma'lumotlardan keyin qiziqib qoldim. Axir boshlovchi qiz so'zma-so'z uning sur'atini shundoq chizdiki, shubhaga zig'ircha ham o'rin qoldirmadi. Buning ustiga shaytonbachcha o'z og'zidan Xo'ja qishloqdan ekanligini Kavsar, Avsar deyishlarigacha aytib berdi. To'g'ri, shaytonbachcha o'zga sayyoralikka o'xshayman deb qora sochini malla qilib olganini ham aytdi. Ammo uy egasi bunga qanchalik ishondi, qanchalik ishonmadi, bu yog'i qorong'i. Har holda bu odam pul odami. Pul odami shaytonvachcha o'ylaganchalik ahmoq bo'lmaydi. Taqvo degan bitta so'zni niqob qilib orqasidan shuncha ishlarni qilib tashlabdimi, demak shaytonga dars beradigan xilidan. U osonlikcha birovga qul bo'lib qoladiganlardan emas. Qiziq, ustida qulingizman deb shunchaki og'zidan chiqib ketdi. Bekorga ilmingizga qoyilman, bu ilm bilan butun dunyoni olsa bo'ladi demadi. Buning ustiga 108-kanal shayton bachchani tutib berganga $1,000,000 taklif qilyapti. Pul degani yomon narsa. Pulning isi manaman degan odamni ham tinch qo'ymaydi. Ha, shayton bachcha uy egasidan xushyor bo'lishi kerak. U har qalay qishloqdagi hoji ota yoki biznesmen kampir emas. Shayton bachcha xonaga kirib, olifta kiyimlarini yechib jomakorini kiyguncha ko'rsatuv tugab qoldi. Sochini malchishka qilib olgan boshlovchi qiz nimalar dedi ekan, eshitolmay ham qoldi. Esnab daxanini qashladi. Qurib ketgur bo'yinbog'ga o'rgana olmayapti. Na iloj o'rganish kerak, bilgan odamga bo'yinbog' ham bir niqob. Shaharlik qilib ko'rsatadi. Shaytonbachcha endi divanga cho'zilaman deb turganida televizor ekranida yana tanish boshlovchi qiz paydo bo'ldi. Diqqat, efirga yana 108-kanal. Yana deyishimizga sabab aslida bizning efir vaqtimiz tugagan edi, ammo sadoqatli muxlislarimiz hoziroq qo'ng'iroq qilib ko'rsatuvni qayta namoyish qilishimizni talab qilishdi. Shuning uchun biroz o'zgartirishlar bilan ko'rsatuvimizni e'tiboringizga qayta havola qilamiz. Shaytonbachchaning uyqusi o'chdi. Darrov qayta ko'rsatishni so'rashibdimi, demak bir gap bor. Hoynahoy haqiqiy o'zga sayyoralikni qo'lga tushirishganga o'xshaydi. Ekranda shaytonbachcha uchun tanish joy manzaralari ko'rina boshladi. Ana taqvo kafesi. Eshigiga o'rischalab sanitariyni deb yozib qo'yilgishibdi. Manzara asta gulzorga ko'chdi. Albatta bu joyni ayni paytda gulzor deb bo'lmasdi. Gullar o'z umrini yashab bo'lgan yer chiroyli qilib shudgorlangan edi. Favvora vazifasini o'tovchi marmar ustun kesilgan daraxtdek o'rtada qaqqayib turardi. Gulzorni chiroyli qilib turgan narsa bu gir aylana qo'yilgan o'rindiqlar. Ular sariq va yashil ranglarga bo'yalgan qaragan ko'zga chiroyli ko'rinardi. Shunga aytilsa kerakda, har bir fasl olamni o'zicha bezaydi deb. Shu payt ekranda ikkita yigit bilan ikkita qiz paydo bo'ldi. Ular go'yo maydoncha tomon shubhalanishib ketishardi. Boshlovchi qiz qo'lida mikrofon bilan ularni qarshi oldi. Assalomu alaykum, efirda 108-kanal. Xabaringiz bor, bizning kanalimiz ko'pdan beri o'zga sayyoraliklar bilan aloqa o'rnatib, bir qator tadqiqotlar olib bormoqda. Shunday qilib, qahramonimiz Xo'ja qishloqdan qochib qolgan
tushmas qasoskorga aylanib qolganidan ham xabardorsiz. Qo'lga tushmas qasoskorga aylanib qolganidan ham xabardorsiz. U bir telba bola va shaharning mashhur jarrohi. Xo'ja qishloqlik otaxon va bizning eng iqtidorli tasvirchimizning o'limida ayblanadi. Tasvirchimiz Xo'ja qishloqdagi to's to'polonda kiroraga tushib ketib, kecha shifoxonaning jonlantirish bo'limida jon berdi. Xullas u xavfli jinoyatchini tutishda yordam berganlar uchun 1 million dollar mukofot belgilanganidan ham xabardorsiz. Shunday qilib aziz teletomoshabinlar, kecha kechqurun o'zga sayyoralik kelgandining daragi chiqdi. Biz hozir voqea sodir bo'lgan joydamiz. Bizning 108-kanalga kechagi ko'rsatuvdan keyin hozir siz ko'rib turgan yoshlar qo'ng'iroq qilib, g'aroyib voqeadan xabardor qilgan edilar. Iltimos, o'zingizni tanishtiring, deb boshlovchi mikrofonni yigit bilan yonma-yon turgan qizga tutdi. Voy qo'rqaman, dedi qiz mikrofondan o'zini olib qochib. Keyin o'sha kelganda meni qidirib qolsinmi? Deb shaytonvachcha qo'ng'iroqdek ovozdan tezda tanidi. Bu kechagi Mahmadona qiz. Qorong'ida yuz ko'ziga e'tibor qilmagan ekan. Kirakash yigit aytganidek borib turgan mama qaymoq. Odam bolalari hamma chiroyli qizlarni mama qaymoq desalar kerak-da. Sizchi, siz ham qo'rqasizmi? Qizning yonida turgan yigitdan so'radi boshlovchi. Tavba, dedi yigit hayron bo'lib. Bizni bu yerga nimaga chaqirdingiz o'zi? To'ng'illadi yigit. Ko'rdingizmi, yoshlarimiz juda xushyor, o'zlarini tanishtirmay to'g'ri qilishadi. O'zga sayyoralik kelgandimiz ham o'ta xushyor. Ismini so'rasangiz, goh Kavsarman deydi, goh Avsarman deydi. Hatto shayton, shayton, shaytonovichman ham deb qo'yadi. Xo'sh, qadrli yoshlar, kecha shom bilan xufton orasida bu yerda nimalar sodir bo'ldi? Shuni teletomoshabinlarimizga ipidan ignasigacha so'zlab bering. Ho, deb qaqajon qiz labini burib e'lon qilingan mukofot pulini cheki qani. Oldin sizlardan intervyu olib olaylik, keyin xo'pmi? Ha, yo'q, opajon, biz ko'rgan olam shumul voqeaga bilasizmi? Boshqa kanallar qancha to'laydi? Boplanglar azamatlar, dedi shaytonbachcha kayfiyat ko'tarilib. 108-kanalni bir kafangado qilinglar, meni o'zga sayyoralikka chiqarib, hammaning qulog'iga lag'mon osib bo'yib yotibdi. Aytmadimmi, yoshlarimiz xushyor deb, deya kuldi boshlovchi qiz. Mana, dedi u chek yozilgan qog'ozni ko'rsatib. Bizda hamma ish rejali, o'rtoq yoshlar. Sizlar bizning kelajagimizsiz. Kelajakni esa aldab bo'lmaydi. Aldasak, o'zimizni aldagan bo'lamiz, to'g'rimi? Har birimizga shunchadanmi? Chiroyi ochilib ketdi qaqajonning. Nimalar deyapsiz? Ochiqdan ochiq jahli chiqib ketdi boshlovchi qizni. To'rttalangiz bo'lishib olasizlar. Aldagan bola yaxshi ekanda, kelajakning narxi shunchalar pastmi? Bo'lmaydi. Ketdik Rasuljon aka, deb qaqajon yigitini qo'ltiqlab qayoqqadir boshlab qoldi. Shaytonbacha zo'r teatr tomosha qilayotgandek maza qilib kular. Qani endi shu yoshlarni oldida bo'lib qolsa-yu, bitta-bitta peshonasidan cho'l pullatib o'pib olsa. Suyunchi berish mana bunaqa bo'ladi, deb namoyishkorona qo'llariga ko'kidan tutqassa. Axir shaytonbachadan bu kanal necha martalab intervyu olib, suratga tushirib bir tiyin ham bermagan edi-da. Aslida berishi kerak ekan bechora shaytonbachchani tekin daromad manbayiga aylantirib, rosa laqqillatibdi-ku. Yoshlar shaytonbachchaning ko'zini ancha ochib qo'ydi. To'g'ri qilishadi, bu dunyoning ishlari sizdan, ugina bizdan bugina bo'lgach, birovga haqqini berib qo'ymaslik kerak. Ha, malchishka qilib olgan sochingdan o'rgildim seni. Shaytonbachcha endi bu yog'i nima bo'larkin, deb televizordan ko'z uzmas edi. Bo'pti, dedi teleboshlovchi qiz efirda ekanini ham unutib zarda bilan. Sizlar aytgancha bo'la qolsin. Har biringizga shunchadan endi bo'ldimi? Mana, deb qizga qo'shimcha chek qog'ozini tutqazdi. Ana endi gapga qovushadi. Opa aylanay, dedi. Mahmadona bijildoq. Mikrofonni bu yoqqa bering. Assalomu alaykum, hurmatli 108-kanal muxlislari. Nima bo'lgan ekan, deb ichlaringiz pishib o'tiribsizlarmi? Marhamat, eshitingizlar. Kecha biz Rasuljon akam bilan to'yimiz haqida gaplashib olgani shu maydonga chiqdik. Bu yonimda turgan Salima, mening o'rtog'im. Omonjon aka bilan yaqinda to'ylari bo'lgan. Ular bizga hamroh bo'lib chiqishgan edi. Biz mana bu skameykada deb yurib borib bir skameykani ko'rsatmoqchi edi. U yerda bir piyonista o'tirgan ekan. Turay, turping qursin, deb urushib berdi. Piyonistaning ko'zi kameraga tushib tura qochdi. Ha, xuddi shu skameykada o'tirgan edik. Omonjon aka bilan Salima xov nargisida o'tirishdi. Mana bu skameykada, deb qarama-qarshi tomondagi skameykaga ishora qildi qiz. Ikkita piyonista vinoviye ishqilib bir nimalar ichib gap sotishardi. Bir mahal gup etgan ovoz eshitilib qoldi.
Hatta oyog'imizning tagi zirillab ham ketdi. Rasuljon aka, Rasuljon akasi ha degandek bosh qimirlatib qo'ydi. Xuddi birov tomdan tashlangandek bo'ldi da, o'zi ham ko'rib turibsiz, bu yerda na tom na daraxt bor. Sayxondik. Aldasam o'lay agar, hurmatli teletomoshabinlar. Lekin ne ko'z bilan ko'raylikki, deb qizning ko'zlari hayratdan katta-katta ochilib, shundoq ham cho'zinchoq yuzlari battar cho'zilib ketdi. Ro'paramizda shiptek bo'lib bir odam turibdi. Qo'rqqanimdan Rasuljon akamni qo'yinlarga kirib ketibman. To'g'rimi Rasuljon aka? Rasuljon akasi yana bosh qimirlatib, "Ha" deb tasdiqladi. Oldiniga u maxluq dovdirab, haykaldek qotib turdi, turdi. Qiz bir nima nasha qilgandek qahqaha otib kulib yubordi. Shu desangiz, hurmatli tomoshabinlar, piyonistlar qiziq xalq bo'lar ekan-da, ularga vinomi ish qilib shunga o'xshagan narsa bo'lsa bo'ldi ekan. Boshqa narsa bilan ishi yo'q. Bo'lmasa haligi odam shundoq yonlariga tushdi-ya, tepalarida shiptik bo'lib tursa ham sezishmadi deng. O'zlari bilan o'zlari ovora. Osmondan tushgan odam chayqala-chayqala piyonistlarning yoniga o'tirib qoldi. Shundagina piyonistlar unga e'tibor qilishdi. O'zimizning odam deb o'ylab tezda unga shisha tutishdi. U shishani olib og'ziga olib bordi, ammo shu zahoti purkab tashladi. O'qchib yo'taldi. Shundagina men uning hamma qatori odamligiga ishondim. Piyonistlar uning qo'lidagi shishani tortib olib, baklashga tutqazishdi. Uni oxirigacha simirib ichdi. Bunisi suv bo'lsa kerak-da. Shunda piyonistlarga qoyil qoldim. Bizdan ko'ra ular mehribonroq bo'lisharkan. Bir mahal qarasak, piyonistlar uning u yoq bu yog'ini tishiyapti. Hay-haylab haydab soldik. Yaqin borib qarasak, bib binoyi Rasuljon akamga o'xshagan suqsurdek yigit, to'g'rimi Rasuljon aka? Rasuljon akasi bu safar teskari qaradi. Qayoqdan kelib qoldingiz deb so'radim undan, odamligiga ishonch hosil qilgach. U bo'lsa, u yoqdan deb osmonni ko'rsatdi. Voy, samolyotdan tushib qoldingizmi dedim. Ajina shamol tashlab ketuvdi deb binoyidek gapirdi. Ajina shamolingiz tornadomi dedim. U ha, shunaqa desa ham bo'ladi deb bosh qimirlatdi. Qayoqlarga kelib qolganingizni bilasizmi deb so'radim. O'zim shaharga otlanib turuvdim dedi. Ana xolos, tekindan tekin kiyopsiz-da dedim. Shunda Rasuljon akam ko'p gapirib yubording-da deb meni rashk qildilar. Odamgarchilik qilish kerak deb Rasuljon akamdan ozgina xafa bo'ldim. Tanishaylik, kimsiz desam, shaytonman dedi. Hammamiz kulib yubordik. Bunda tanishib qo'yaylik, shayton aka deb qo'l cho'zdim. Shayton, shaytonovich deb qo'limni oldi. Qo'li biram muzdek ekan, yax deysiz. Seskanib ketdim. Rasuljon akamning qo'llari olov, ushlagan joyini yondiradi deb Rasuljon akasiga qaradi qiz. Yigit xushhol jilmaydi. Voy, sovuq qotib ketibsiz-ku dedim qo'limni tortib olib. Bu yoq sovuqda deb shayton aka yana yuqoriga ishora qildi. Hamma joyingiz soppa sog'mi, hech qayeringiz lat yemadimi dedim. U o'rnidan turib 1-2 sakrab soppa sog'ligini bildirdi. Shu payt shayton shaytonovichning ko'zi taqvo kafesiga tushdi-yu, yo'qotgan narsasini topib qolgandek, xayr mazurni ham nasiya qilib oshxonaga kirib ketdi. Ha, yana bir gap. Men bizni ham kafega taklif qilmaysizmi desam, shaytonlar birovni ovqatiga sherik qilmaydi dedi. Biz yana kuldik. Uyga borib televizorni yoqib 108-chi kanalni ochsam, mana bu opam deb boshlovchi qizga ishora qildi. Bo'yi uncha edi, muncha qoshi unaqa, sochi bunaqa, uni ajina shamol ko'tarib yuradi deb gapirib turibdi-da. Keyin million dollarlik mukofot puli haqida gapirdilar. Hozirgi olgan pulimizning qanchaligini aytsam kulasiz. Sochimizni 2 marta jingalak qilishga ham yetmaydi. Million dollarmish. Aldoqchi qurumsoq kanal ekan bu. O'sha odamning sochiga e'tibor qildingizmi? So'zini bo'ldi boshlovchi qiz xushlamagina. Qarang-a, boshiga qaramabman. Siz qaravdingizmi Rasuljon aka? Yigit yo'q degandek keskin bosh chayqadi va boshi qursin deb qo'ydi. Boshlovchi qiz chaqqonlik bilan Mahmadonaning qo'lidan mikrofonni tortib oldi dedi. Aziz teletomoshabinlar, mana bo'lib o'tgan voqeaga o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Qizchaning gaplarini anovi ikkita piyonistani hisobga olmaganda uchta do'sti tasdiqlab turibdi. Shahar katta, xushyor bo'laylik. U kelgandining qo'liga kishan uraylik-da, hammamiz tinchilik. 108-kanalda qoling, keyingi chiqishlarimizni kuting.